Biz siz bilan birga bo'lolmaymiz. Не в 6 утра. Nega endi? Biz shu paytgacha birga bo'lib keldik. Bir birimizdan ajralishimiz mumkin emas axir. Qurtoy, iltimos, tashlab ketma. Iltimos, kechiring. Axir. Тебе в камине в 6 утра. Ketdimi Qurtoy? Я твоя. Viski bor. Воспоминания о тебе. Bizni hech kim hech qachon ajrata olmaydi. Sho'rva dringchi. Dunyodagi eng zo'r aroqsiz. Biz bir birimizga juda mosmiz, a, konyak aka. Tashlab ketmaysanmi mani? Все твои обещания. Yana siqilib o'tiribsizmi? Qurtoyni haliyam unutolmayapman. U bilan boshqacha edi. Hech qaysi qurt сырный палочка deb bo'lolmaydi, ishoning. Bu ajoyib-ku, to'g'rimi? Pivabek va Suxarik xonlarning nikoh to'ylari. За собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знаешь, что меня терял. Я босиком по стеклам бегал за Sen endi menga kerak emassan. Ket, yo'qol. голосок. Я бы упал, сделал последний вздох. Если ты меня O'zingni qo'lga ol, uni unutishing kerak. Axir перевал to'la qurt bo'lsa, tanla o'shalardan bittasini, ko'pirib o'tirmasdan. Menga undan boshqasi kerak emas. Фотография твоя. Горят воспоминания. Iya, Qurtoy, senga nima bo'ldi? Kim seni bu ahvolga soldi? U meni aldagan ekan. U men bilan faqat shimib tashlab ketish uchun gaplashgan ekan. Tushum ekan. Bo'ldi, ichkilikni tashlayman. La'nat ustiga.